Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan nazarimizdan eng chetda qoladigan, lekin organizmda har bitta jarayonda ishtirok etadigan vitamin haqida gaplashamiz. Bu vitamin D. Vitamin D yetishmovchiligi o'zi nima? Qachon biz vitamin D ni qanday dozalarda qabul qilishimiz kerak? Eng muhim faktlarni bugun berib o'taman. Albatta videoni oxirigacha ko'ring, chunki video so'ngida vitamin D ni qanday dozalarda ichish kerakligi haqida gaplashamiz. Men ginekolog shifokor, reproduktolog, estetik ginekolog Rahimova Feruza Nimatjanovaman va o'zimning shaxsiy profilimda, YouTube, Instagram profillarimda ayollarimizga bepul ma'lumotlarni ulashib boraman. Obuna tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Vitamin D yetishmovchiligi butun dunyoda 40% aholida uchraydi. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, bu epidemiya holati hisoblanadi. O'zbekistonda esa 80% insonlarda vitamin D ni tanqisligini ko'ramiz. Aslida olib qarasangiz, vitamin D terimizda quyosh ta'sirida bepul hosil bo'ladi. Lekin hozir biz asosan yopiq joylarda ishlashimiz, yashashimiz, havoning ifloslanish darajasi va bundan tashqari SPF kremlardan foydalanishimiz, dengiz mahsulotlarini kam iste'mol qilishimiz bizning sharoitimizda vitamin D ni defitsitiga olib kelgan. Juda ko'p insonlarda 10-20 atrofida vitamin D ni analiz topshirganimizda defitsit holatini, yetishmovchilik holatini ko'ramiz. Agar ayollarimizda vitamin D yetishmayotgan bo'lsa yoki erkaklarimizda ham bu ayolni va erkakni fertillik darajasini, ya'ni homilador bo'lishlik ko'rsatkichini 20-30% ga kamaytirishi aniqlangan. Bundan tashqari, agar sizda surunkali kamqonlik bo'lsa, ya'ni ferritin past bo'ladigan bo'lsa, 90% holatlarda bu ayollarimizda ham vitamin D kamligini kuzatamiz. Chunki vitamin D shunaqangi narsaki, buni biz vitamin deb aytamiz, lekin aslida vitamin D bu gormon darajasidagi preparat hisoblanadi, ya'ni progormon hisoblanadi. Vitamin D bu nafaqat vitamin, balki u gormon sifatida qaraladi. Sababi u progormon, ya'ni gormonlarning hosil bo'lishida ishtirok etadi. Bundan tashqari, organizmimizdagi 3000 dan ortiq genlarimizni boshqaruvida qatnashadigan modda hisoblanadi. Shuning uchun ham bu mavzu juda ham diqqatga sazovor mavzudir. Homiladorlik davrida vitamin D ni qabul qilmaslik, agar vitamin D juda ham past bo'lsa, sizda homiladorlik davringizda gestatsionniy diabet deymiz, homiladorlik diabeti hosil bo'lishiga, qon bosimini ko'tarilishiga moyillik juda ham baland bo'ladi. Shuning uchun homiladorlik davrida ham albatta vitamin D ni nazoratga olishimiz kerak qizlar. Vitamin D agar sizga yetishmasa, bu surunkali charchoq degani, bu har doim energiya yetishmasligi degani va har doim ayollarimizda qanaqadir so'lg'in, charchagan yuzni ko'ramiz. Shuning uchun ham agar sizda shu holatlar kuzatilayotgan bo'lsa, surunkali anemiya kuzatilayotgan bo'lsa, vitamin D ni nazoratga olib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Agar organizmda vitamin D yetishmasa, suyak massasini 30% ga kamayishi aniqlangan. Sekin-sekin suyakdan kalsiy yuvilib chiqib ketishi boshlaydi. Chunki vitamin D kalsiyni suyakni ichiga kirishiga yordam beradi, fosfor va kalsiy almashinuvida qatnashadi. Bitta faktni aytib ketaman, agarda yosh katta ayollar bo'lsa, rahit bolalar bo'lsa, umuman sizda vitamin D yetishmovchiligi yuqori darajada, suyaklaringizda qirsillashlar bor, tishlaringiz yemirilib ketyapti, mana shu soch to'kilish holatlari bo'lsa, bu faqat biotin yetishmovchiligi emas, ko'pincha vitamin D yetishmovchilik hisoblanadi. 70% holati. Bunga e'tibor bering va agar sizda shu holatlar kuzatilayotgan bo'lsa, albatta vitamin D ni K2 formasini qabul qilishingiz kerak. Va bu nima qiladi? Vitamin D bilan K2 birgalikda kalsiyni suyakning ichiga haydab beradi. Va sizda natijada suyaklaringiz, tishlaringiz, sochlaringiz hammasida, tirnoqlaringizda holat yaxshiroq bo'lishni boshlaydi. Agar sizda qon analizida 30 nanogram millilitrdan past bo'lsa, sizda vitamin D yetishmovchiligi bor. Agar 40-60 bo'lsa, bu optimal hisoblanadi. Agar sizda 40 bo'lsa ham buni tavsiya qilgan bo'lardim, 60-70 gacha ham ko'tarishingiz mumkin bo'ladi. Undan agar 100 dan oshib ketadigan bo'lsa, o'sha toksik dozada hisoblanadi. Vitamin D nima uchun toksichniy deymiz? Ayrim bir vitaminlarimiz bor. Vitamin B guruhi, vitamin C, bular suvda eriydi va qabul qilganingizdan keyin tezda chiqib ketadi organizmdan, yig'ilib qolmaydi. Lekin vitamin D yog'da eriydigan vitamin bo'lgani uchun bizni yog' to'qimalarimizda yig'ilib qoladi. Agar doza juda ham oshib ketadigan bo'lsa, organizmga toksik ta'sir qilishni boshlaydi. Shuning uchun homiladorlar, bolalar albatta vitamin D ni nazorat ostida qabul qilishlari kerak bo'ladi. Ayniqsa qariyalar, bular eng nozik, bizni mana shu insonlar ichidagi eng nozik qatlamimiz va ularga albatta e'tibor bilan vitamin D ni qabul qilishni tavsiya qilaman. Vitamin D yetishmovchiligi bizda ko'proq depressiyaga sababchi bo'ladi. Agar sizda
kayfiyat tez buzilishi, depressiya, yig'loqlik, tez tushkunlikka tushib qolish holati kuzatilayotgan bo'lsa, yugurib psixologga bormasdan vitamin D ni ham tekshirtirib qo'ying. Sababi aynan mana shu vitamin yetishmovchiligi insonlarimizda ko'pincha depressiyaga ham sababchi bo'ladi. Agar homiladorlik davrida vitamin D yetishmaydigan bo'lsa, bu ayollarimizda juda ham tez suyak yemirilishiga sababchi bo'ladi. Bundan tashqari homilani o'zida ham bolalarda qanaqadir deformatsiyaga moyillik, tug'ilgandan keyin tez rahitga chalinish, kech yurish bolachamiz o'zida ham mana shunaqangi holatdagi sababchi bo'ladi. Ayollarning bir nechta tishlari yemiriladi, sinib ketadi. Shuning uchun albatta aziz homiladorlar vitamin D ni qanaqaligiga e'tibor berib qo'yishingiz kerak. Agar sizda vitamin D normaga kelsa, kayfiyatingiz yaxshilanadi, uyqu yaxshilanadi. Bundan tashqari hayz vaqtidagi og'riqlar kamayadi. Bu nimaga? Vitamin D progormon bo'lganligi uchun organizmdagi estrogen, progesteron, testosteron kabi gormonlar almashinuvida ham ishtirok etadi. Shuning uchun hayz siklini normada bo'lishi uchun ham, homiladorlik normal kechishi uchun ham vitamin D juda ham muhim preparat hisoblanadi. Agar vitamin D yetishmasa, ayol organizmida immun sistema ham tushib ketib qoladi. Shuning uchun albatta bu narsaga ham ahamiyat bering. Immuniteti tushib ketayotgan bo'lsa ham bu narsani tekshirtirib qo'ysak yaxshi bo'ladi qizlar. Endi qanaqa qilib preparatni qabul qilishimiz kerakligi haqida gaplashamiz. Avval analiz topshiramiz, defitsit holatini aniqlab olamiz. Agarda sizda tekshirish uchun sharoitingiz, imkoniyatingiz yo'q bo'lsa, 2000-4000 doza bu profilaktik doza hisoblanadi va 2000-4000 dozada vitamin D ni qabul qilishingiz mumkin. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, avval vitamin D ga analiz topshirasiz. Topshirganingizdan keyin javobiga qarab turib vitamin D ni agar sizda 30 dan past 20 gacha bo'lgan yetishmovchilik aniqlanadigan bo'lsa, 5000-7000 dozada vitamin D ni har kuni qabul qilib borishingiz mumkin. Va 1 oy 2 oydan keyin qayta analiz topshirasiz va normaga kelgandan keyin dozani profilaktik dozaga 2000-4000 dozaga tushirsangiz bo'ladi. Agar sizda 10 dan past chiqadigan bo'lsa, shifokor nazorati ostida katta dozada vitamin D bersak bo'ladi. Ya'ni 10000 dozaligi bor, 50000 dozaligi bor va buni ham aytganimdek shifokor nazoratida ma'lum bir vaqtga beriladi va qayta vitamin D topshiriladi. Va vitamin D normaga kelgandan keyin undan keyin yana profilaktik dozaga o'tib olishingiz mumkin. Homiladorlar va bolalar uchun albatta aytganimdek shifokor nazorati juda ham muhim hisoblanadi. Aziz opa-singillarim, agar sizda savollar paydo bo'lgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Biz keyingi videolarda savollaringizga javob beramiz. Va bundan tashqari o'zingiz qanaqa vitamin D ichasiz, qanaqa dozada ichasiz, o'zingiz tekshirtirganmisiz, vitamin D ga ahamiyat berganmisiz? Mana shular haqida izohlarda yozib qoldiring. Bu biz uchun juda ham muhim. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozing, like'larni bosib qo'ying, ko'pchilikka yetib borsin videomiz va keyingi foydali videolarda uchrashguncha deb qolamiz.